Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum muhtaram azizlar. Bugun juma namozimizning suhbat mavzusi qarz zimmadagi og'ir mas'uliyat mavzusida bo'ladi. Hurmatli azizlar, odamlar jamiyatda birgalikda hayot kechirar ekanlar, doimo o'zaro aloqada bo'ladilar. Jumladan odamlar orasida oldi-sotdi, qarz, hadya va ehson kabi muomalalar doim kuzatiladi. Shular ichida qarz oldi-berdisi haqida dinimizning bir qancha ko'rsatmalari borki, ularni o'rgan amal qilishimiz musulmonchilik burchimizdir. Qarz bir narsani boshqa kishiga uni qaytarish sharti bilan mulk qilib berishdir. Qarz berish bandani Alloh taolo yaqin qiladigan amallardan. Chunki qarz berishda odamlarga rahm shafqat qilish, ularga yengillik berish va g'amlarini aritish bor. Odatdagi sharoitda qarz berish mustahab hisoblanadi. Qarz olgan kishi esa imkoni bo'lishi bilan qarzni qaytarishga harakat qilishi lozim. Aks holda qarz bergan kishiga zulm qilgan bo'ladi. Qarz ikki xil bo'ladi. Farz, vojib qarz bor, ikkinchisi mustahab, mandub deymiz. Bersa savob, bermasa gunohkor bo'lmaydi. Ya'ni yeyish, ichish, hayotini davomiyligini ta'minlash uchun bo'lgan birinchi ehtiyoj uchun qarz so'ralganda berish vojib. Mana boshiga ish tushib qoladi, zilzilalar bo'ladi, uylar yonib ketib qoladi bir odamlarda. Shu payti qarz so'rab qolsa, ularga vojib, farz darajasidagi qarz bo'ladi bu. Ammo boshqa narsalar uchun so'raladigan, masalan, hamma narsa yetarli-yu, endi men biror ishlarni bitirish uchun, bir ikkilamchi ehtiyojlar uchun bo'lsa, bunda endi u qarz so'rash savob. Bermasa gunohkor bo'lmaydi. Ya'ni qarz berish. Xo'p, qarz berishning savobi katta ekani haqida ko'plab oyat karimalarda ochiq, oydin bayon qilingan. Albatta bunda qarz beruvchi biror dunyoviy manfaatdan tama qilmasligi shart. Ajr umidida berilgan qarzning savobi bir necha barobar ko'paytiriladi va gunohlar mag'firat qilinadi. Demak, qarzni savobi shunda paydo bo'ladiki, qarz qachon savobli bo'ladi desa, berayotganda biror narsa sizga tamangiz bo'lmashi kerak-da. Xudo uchun, Xudo roziligi uchun deb berishingiz kerak. Bo'ldi. Mana bu bitta manfaatni ko'zladingizmi, endi u qarz savobdan ketdi. Ana Tag'obun surasida Alloh taolo shunday buyuradi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. In tuqridulloha qardan hasana yudha'ifhu lakum va yaghfir lakum vallohu shakurun halim. Agar sizlar Allohga qarzi hasana bersangiz, ya'ni muhtojlarga ehson qilsangiz, u sizlarga bir necha barobar qilib qaytaradi va gunohlaringizni mag'firat qiladi. Alloh taolo minnatdor va halim zotdir. Minnatdor degani oz olib ko'p beruvchi degan. Bizni qilayotgan ojizona amallarimizga katta savoblar beradi degan. Juda katta savoblar beradi Xudo. Mana Allohning vali do'stlari odatlari shunday ekanki, birov ga hadya bermoqchi bo'lsalar, masalan, hadyani berishda mana o'ziga qarz deb berar ekan. Shu muhtoj odamni ko'rib qolsa, mana shuni farazan bir haftada qaytarasiz deb berishar ekanda. Keyin qaytarish vaqti kelgan payti qaytarib olib kelmoqchi bo'lsa yoki o'zi kelib keyinroq beray deb uzr so'ramoqchi bo'lib kelsa, kechib yuborishar ekan. Shunda ikkita savob olishar ekan. Birinchisi qarz savobi, ikkinchisi boyagi hadyani savobi. Ikkita savob bo'ldi-da. Mana shuni Alloh taolo Tag'obun surasida shuni marhamat qildi. Demak, Allohga qarz beruvchilar degani, qarz hasana degani Alloh taoloning zoti bilan savdo qilib bo'lmaydi. Lekin muhtojlarga berganimiz qarzi hasana shu Allohga bergan qarzimiz hisoblanar ekan. Ya'ni qarz berish bilan biz birov yordam qilamiz, uni savobini Xudo bizga qarz bo'lib turibdi degan ma'noda Alloh taolo qarzi hasana deydi. Oyatdagi muhtojlarga ehson qilish, ularga chiroyli qarz berishni Alloh taologa qarz berish deb nomlanyapti. Aslida Alloh taolo bandasidan qarzdor bo'lib qolmaydi, balki bandaga yanada ham yaxshirog'ini beradi va ulug' ajrlar bilan mukofotlaydi. Shuning uchun ulamolarimiz muhtoj kishiga qarz berish, faqir insonga sadaqa berishdan afzaldir deyishgan. Chunki sadaqa gohida o'rniga tushmay qolishi mumkin, ammo qarzni aksar holatda muhtoj odam so'raydi. Juda imkoniyat topilmagan odam so'raydi-da, haqiqiy muhtoj degani-da bu. Lekin sadaqani biz bir joylarga mana shu kishi muhtoj bo'lsa kerak bersak, aslida muhtoj bo'lmay chiqishi ham mumkin bo'lishi mumkin, ehtimoli bor.
kishi bir muddatga qarz bersa, qarzni to'lash muddati kelgan, uni biroz muddatga uzaytirsa, har kuni o'sha qarz miqdoricha sadaqa qilgan savobini oladi. Burayda ibn Husayb al-Aslami rivoyat qilgan hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday marhamat qiladilar. Kim biror kishiga qarz bergan bo'lsa, so'ng uni biroz muddatga kechiktirsa, uzaytirsa, kechiktirgan har kuni uchun unga sadaqa savobi yoziladi dedilar. Imom Ahmad rivoyatlari. Ba'zida qarzlar kechikib qolishi mumkin, insonchilik mo'ljallagan ishlar bitmay kechikib qolsa, kelib uzr so'rasa qarzdor, men bera olmadim, mana 1-noyabrga va'da qiluvdim, yana ozroq muddat qo'shib bering desa, xo'p desangiz, shu qarz qancha bo'lgan bo'lsa, har kuni shunchadan sadaqa qilyapsiz degan savob yoziladi. Hatto qarzni kechish yoki muddatini kechiktirish qiyomatda gunohlarimizni kechib yuborilishiga, afv etilishiga sabab bo'lar ekan. Payg'ambarimizlar marhamat qildilar. Bir kishi odamlarga qarz berar edi va xizmatkoriga qarzini uzishga qiynalgan kishining yoniga qarzini so'rab borganingda qarzini kechib kel. Alloh ham bizning gunohlarimizni kechsa ekan shoyat der edi. Payg'ambarimizlar u Allohga yo'liqdi, Alloh taolo uning gunohlarini kechdi dedilar. Buxoriy rivoyati. Ya'ni borib so'ra derkan va boshqa rivoyatlarda keladi. Uning tafsiloti. Agar mabodo muddat bering desa, yo imkonim bo'lmay qoldi deb bersa ol, bermasa har qanday gap gapirishdan qat'iy nazar kechib ket derkanda. Keyin Allohga yo'liqqanda har safar niyat qilar ekan. Allohim shu tufayli meni kechib yuborsa, men qarzdorlardan kechganimda mening gunohim kechsa deb niyat qilar ekanda. Ana Alloh taolo yo'liqqanda mana payg'ambarimiz xabar beryaptilar. Kechishga sendan ko'ra men haqliroqman degan ekanda bunga. Chunki bizniki chekli chegaralida, mulkimiz ham, berayotgan, olayotgan narsalarimiz ham. Ammo Alloh taoloning cheksiz. Sendan ko'ra men haqliroqman deb. Shuning uchun ulamolar aytadilarki, hayot davomida qilgan amalimizning jinsi bilan Xudo bizga muomala qiladi. Bir Muhammad ibn Mas'ud rahimahulloh degan aziz kishi o'tgan ekan. U kishi aytadiki, birorta odam masjidga kelib, u kishi masjid imom bo'lgan ekanlar. Kelib, "Taqsir, men juda gunohlarim ko'p. Shu namoz o'qisam, gunohlarimni Xudo kecharmikin? Men falon deb gunohlarni sanamoqchi bo'lsa, to'xtang" derkan bo'ldi. O'tgan ishga salovat. Endi bundan buyog'ini yaxshi qiling, hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa najot topasiz deb hammaga shunday derkanda. Ana bu yigit o'zi vafot etib, kunlar kelib Xudoga yo'liqqanda Alloh taolo meni huzurida turg'izdi deydi u kishi. Ulamolar yozyapti buni kitobda. Nima muomala qildi deb so'rashganda, endi hisob kitob qilmoqchi edi. Al-madi la yuzkar. O'tgan ishlarga salovat. O'tgan ishlar eslanmaydi. O'taver jannatga deb meni o'tkazib yubordi deydi mana. Ya'ni o'zlari qanday odamlarga yaxshi niyatda, yaxshi gaplarni gapirib, ularni xursandchilikka sabab bo'lgan bo'lsalar, o'zlariga Alloh taolo shunday xursand qilib qo'ydi. Mana shuning uchun mana qarzlarni kechganlarga ham xuddi shunday muomala bo'lar ekan, ha? Qarzlar kechib yuborganlarga mana payg'ambarimiz va'da qilyaptilar. Alloh taolo gunohlarini kechirib yuboradi dedilar. Azizlar, afsuski, bugungi kunda qarzni vaqtida ado etmaslik biz uchun odatiy hol bo'lib qoldi. Qayerga qaramang, ko'plab nizolar, qarindosh urug', do'styorlar orasini buzilishi, hatto og'ir jinoyatlar qarzni o'z vaqtida qaytarmasdan kelib chiqmoqda. Aql bovar qilmas darajadagi katta qarzlar bir necha yillardan beri to'lanmayapti. Kimdir qarz bergan, kimdir olgan, ammo quruq so'zga ishonib, yalinib yolvorganiga rahmi kelib, na guvoh chaqirilgan, na kimdir biron narsani yozgan. Endi esa omonatga xiyonat yuzaga keladi. Qarz beruvchi talab qiladi, oluvchi bermaydi. Bu bizning musibatimizga aylanib bo'ldi. Qarzdan tap tortmay, qarzdorlikni mas'uliyatini his qilmay, bo'la turib bermay yurganlar ham bor. Yo'q emas. Borib so'rasangiz, olasan-da deydi bo'ldi. Bunda na xat hujjat bor, na guvoh bor, na dalil bor. Nimani qonun bilan talab qilay desa, hech ushlaydigan joyi yo'q. Boyagida yalinib yolvorganiga,
mahalladoshimiz, qarindoshimiz deb berib qo'ygan, ololmayapti. Qur'oni Karimda qarz oldi berisini yozib qo'yilishi va guvohlar ishtiroki amalga oshirilishi tavsiya etilgan. Eng uzun oyat Qur'ondagi qaysi oyat? Bilasizmi? 286 oyatdan iborat Baqara surasida keladi. Eng uzun oyat. Xattotlar Qur'onni bir betini necha qator qilamiz, uzunligini qancha qilamiz deb Qur'onni yozishni boshlaganda, hisob-kitob qilganda eng uzun oyat qaysi degan. Eng uzun oyat qarz oldi berish to'g'risida oyat ekanda. Shu bitta oyat bir bet bo'lgan. O'sha oyatni yozishgan. Qatorda uzunligini nimadan olamiz desa, Kavsar surasidan olamiz deyishgan. Kavsar surasini yozib, eng qisqa sura bu. Bir qatorda o'shaning mo'ljalidan olamiz degan. Shuni mo'ljalda olishgan, qatorda mo'ljalini, keyin shu qatorga eng uzun oyatni yozganda 15 qator bo'lgan. Mana hozir qo'limizda Qur'onlar hammasi qanaqa 15 qatorli Kavsar surasining uzunligidagi qatorlama yozilgan. Ana shu eng uzun oyat qarz oldi berisi haqidagi oyat. Bu Baqara surasining 282-oyati. Bundan chiqadigan gap nima desa, eng uzun oyat deb hamisha eslanadi. Qarzni oldi berish muhim narsa ekanda, ana shu oyatda qarzni hukmini Alloh taolo qanaqa bo'lishi kerak, shariat nuqtai nazaridan qarzni oldi berish, yozib qo'yish masalalarini aytgan. Chunki yozma tartib va guvohlik insof va adolatni ta'minlaydi. Ixtilof va adovatning oldini oladi. Shuning uchun qarz oldi berilsa, tomonlarning mas'uliyatli bo'lishi, qarz miqdori va qaytarish muddatida ixtilofga bormaslik uchun bu jarayonni yozib qo'yish hamda bu ishni guvohlar orqali mustahkamlab qo'yish maqsadga muvofiq. Shu o'rinda bir narsani yaxshi bilib olishimiz zarur. Qarz hammaga ham berilavermaydi. Avval ham birovlardan qarz olib uza olmagan yoki uzishni kechiktirib yurgan mas'uliyatsiz, subutsiz odamga qarz berilmaydi. Birinchidan. Vaholanki qarz berayotgan odam o'zining foydasini ko'zlamaydi, balki mushkul ahvolga tushgan odamni bu holatdan chiqarishga, qiynalgan odamga ko'mak berishga harakat qiladi. Yana ta'kidlash joizki, hadis sharifda Alloh bandasiga bir tomondan rizq berib turgan bo'lsa, kasbi yo'qolib ketmaguncha uni o'zgartirmasligi, o'zining sohasini yaxshi o'zlashtirib, rizqiga qanoatli bo'lishi bayon qilingan. Hozirgi kunda hoy-havaslar kuchayib, tez boyib ketish, oson pul topish maqsadida odamlar o'zlari yaxshi bilmagan turli moliyaviy faoliyatlarga qo'l urmoqdalar. Ayniqsa internetdagi turli-tuman fond birjalariga pul tikib, aksariyat hollarda aldanib, qarzga botishmoqda. Ularning ko'pi ishini falonchi piston ishini qilib, buncha pul topdim, men ham shu ishni qilaman deb boshlagan odamlardir. Payg'ambarimiz buyurganlar hadisda, bir ish o'zi o'zgarmasa, siz ishingizni o'zgartirmang deganlar. Bir rizq eshigini Xudo sizga ochib qo'ygan bo'lsa, shu eshikdan kelib turib rizqni o'zingiz bekitib qo'ymang deganlar. Hozir biz shu ishga mubtalo bo'lib qoldik-da. Hamma mana bu yoqqa pul tikibdi, puldor bo'lib ketibdi deb o'zi bilmagan sohaga ham boshini tiqyapti. Tuppa tuzuk ishlab turgan, xalqqa xizmat qilib turgan bir sohasini tashlab, ana yengil daromad topaman deb o'ziga yangi bo'lgan sohaga bosh qo'shyapti. Natijada u ham yo'q, bu ham yo'q bo'layapti. Ana keyin boyagi qarz bolasiga duchor bo'layapti. Yoki davlat bovodan olib qo'yadi qarzni, ana keyin davlat bovo kelib talab qiladi, ijrochi keladi, hamma yoq keyin hijolatchilik. Buning ustiga mahsulotlarni qarzga olish, nasiya qilish misli ko'rilmagan darajaga chiqdi. Hatto naqd sotib olish imkoni bor kishilar ham nasiyaga olishlar odatiy holga aylandi. Vaholanki nasiyaga sotib olingan mahsulotlar narxi ham odamning zimmasidagi qarz olish ham o'zini xavfga solishning bir ko'rinishi ekanini payg'ambarimizlar shunday buyurganlar. La tukhifu anfusakum ba'da amniha qalu wa ma zaka ya Rasululloh qala ad-daynu. Imom Ahmad rivoyatlari. Omonlikda bo'lgandan so'ng jonlaringni xavfga solmanglar dedilar. Ya Rasululloh, u nima deb so'rashdi. Qarzdorlik dedilar. Tinch turuvdik, boshimizni g'avg'oga soldik-da. Shuni aytayaptilar payg'ambar. O'zi tinch yuruvdingiz. Anoni qilaman, manoni qilaman deb hoy havas, orzu havas, mashinani qimmatini olishim kerak, uyni zo'rini qurishim kerak degan hoy havas bilan tinch turgan boshingizni g'avg'oga soldingiz. Mana shuni payg'ambarimiz qaytaryaptilar. Tinch turgan boshingizni, joningizni xavfga solmanglar deyaptilar.
Bu nima deb so'rashgan? Qarzdorlik. Qarzdorlik odamni ana shunday notinch qiladi. Ibn Majah rahimahulloh rivoyat hadisda payg'ambarimiz shunday buyuradilar. Imom Abu Dovud rivoyatlari ekan, uzr. Allohning nazdida Alloh qaytargan kabira eng katta gunohlardan keyingi eng og'ir gunoh bir kishi zimmasida qarzini uzishga narsa qoldirmay vafot etib, u zotga ro'para bo'lishidir. Ya'ni gunohlar ichida eng kattalaridan-da. Qarzingiz bor, hech narsa qoldirmay o'lib ketyapsiz. Natijada orqangizda qolgan merosxo'rlaringizga odamlar kelib qarzini to'la falonchini deb boshqa odamning qarzini boshqa odamdan so'raydi. Mana shu eng og'ir gunoh. O'zingizni qarzingizni yukini birovga qoldirib ketish. Odatda inson hayotga kelar ekan, Xudo bergan imkoniyatdan foydalanib, o'zidan yaxshi iz qoldirish kerak. Orqadagilar qiynalmay hayot kechirishi uchun bir obodonchiliklarni qilib ketish kerak. Bog'lar qilib ketish kerak. Hovli joylar, vatanlar qurib ketish kerak. Endi bular yo'qda, hamma orqada qolganlar otani yo akani qarzini to'lashga mubtalo. Bunday bo'lmaydi. Inson dunyoga kelishida shu yer yuzini obod qilishga keladi, xarob qilishga emas. O'shaning uchun bunday o'zini yukini, o'zini qarzini orqadagi qolgan yaqinlarga qoldirib ketish eng katta gunohlardan deyaptilar. Imom Tirmiziy rahimahulloh rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz buyurdilar. Mo'minni nafsi qarzi sabab to qarzi to'languncha ulug' maqomdan ushlab turiladi. Xudoning huzurida yaxshi maqomlari bor edi, lekin bitta qarzi ham bor edi. To'lamay vafot etib ketdi. Hech kim bilmaydi o qarzini. Kechsa yaxshi shu odam, qarzi egasi. Kechmasa mana ulug' maqomlardan to'sib turiladi. Shuning uchun hamma janozalarda so'raymiz. Mabodo bu kishini yaxshi yomon gaplari bo'lgan bo'lsa, biror kimni qattiq gapirib xafa qilgan bo'lsalar, ya'ni mayda-chuyda oldi berdilar, qolgan bo'lsa rozi bo'lib qo'yaylik deganimiz sababi shu. Uni endi hammasini aytib ado etish qiyin-da, bilib bilmay qolib ketgan haqlar ham bo'ladi-da ba'zida. Biz e'tibor qilmaydigan haqlar bo'ladi bir xil payt. Ozgina narsalar qolib ketsa, shu ham ushlab turadi. Shuning uchun shunaqa muomalalarimiz bo'lsa rozi bo'lib yuborishimiz kerak ekan. Ba'zi qarz oluvchilar qarzlarini to'lashga qodir bo'la turib bermay cho'zadilar. Savob umida qarz bergan kimsani esa yaxshilik qilgani pushaymon qildiradilar. Yoki olgan qarzlarni tan olmay qo'yadilar. Shuni yaxshi bilaylik. Odamlardan qarz olib uni to'lamasdan yoki to'laydigan mol qoldirmasdan dunyoda o'tib ketadiganlar qiyomatda bu qarzni savoblari bilan to'lab beradilar. Chunki u yerda to'laydigan pul yo'q, savob ham hammaga kerak bo'lib turgan bo'ladi. Payg'ambarimizlar buyurdilar. Kim zimmasida bir dinor yoki bir dirham bilan dunyodan o'tgan bo'lsa, hasanotlardan ado qilinadi. U kuni dinor ham, dirham ham bo'lmaydigan kundir dedilar. Boy zimmasidagi qarzini bermasdan cho'zib yurishi zulmdir dedilar. Buxoriy rivoyati. Ya'ni imkoniyati bor-u bermay yuribdi-da. O'zim ishlatay, o'zim ishimni bitirib olay deyapti-yu, qarzini to'lagisi kelmayapti. Mana shu zulm. Zulm eng ulug' gunohlardan, katta gunohlardan. Mabodo qarz olishga majbur bo'lib qolganda ham olishdan avval o'sha qarzni uzishga imkon bor yo'qligini 1000 bor o'ylab ko'raylik. Ko'pchilik qarzga pul topsam bo'ldi, ishim yurishib ketadi degan fikrda bo'ladi. Aslida esa pul topganning hammasi ham boyib ketavermaydi. Agar shunday bo'lganida bugun qarzdorlar bu qadar ko'payib ketmasdi. Rashid Ganguhi rahimahulloh, bu kishi ulug' ulamolardan. Shuni yozganlar kitoblarida. Alloh taolaga hamd va sanolar bo'lsin, biz yo'qchilikka sabr qildik va umrimizda qarz olmadik degan ekanlar. Mana oilamiz bilan shunga kelishdik, qarz balosi bo'ynimizga tushmasin. Qarz ad-daynu shaynun deganda, qarz ayb bo'ladi degan. Ayb ish ekanda, ya'ni qarz olish darajasiga tushib qolish ayb bo'lar ekanda o'zi aslida.
Endi insonchilik, tushib qolamiz, hammamiz ham tushib qolishimiz mumkin. Lekin imkon qadar shundan qutulsak yaxshi ekan. Shuning uchun mana azizlar, ulamolar shunday qilishgan ekan. Naqadar yo'qchilik bo'lsa ham sabr qildik, ammo qarz bo'lmadik degan ekanlar. Muhtaram azizlar, qarz bandaning haqqi bo'lib, bu haqni faqat o'z egasi kechishi mumkin xolos. Buni Alloh taolo kechmaydi. Qarz olib uni uzmay yurganlar bu haqiqatni yaxshi bilishlari lozim. Samura radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadi. Payg'ambarimizlar buyurdilar: "Bu yerda falon qavmdan kim bor?" deb so'radilar. Bir kishi "Men borman" dedilar. Shunda u zot "Sohibingiz qarzi tufayli jannatdan to'silib turibdi" dedilar. Ya'ni bir janoza kelgan. Payg'ambarimizlar to'xtatib qo'ydilar bu janozani. Keyin namozga odamlar keldi bomdodga. Keyin shunda odamlar qaratib mana shu hadisda aytganlar. Shu mana bu qavmdan kim bor dedilar. Shuni men ana bu otlar aytilmasligining sababi birovning aybini hech qachon payg'ambarimiz oshkor qilmaganlar-da. Shuning uchun hadis rivoyat qilgan ulamolarimiz ham o'sha payg'ambarimiz otini aytmaganlar, otini aytishmagan. Mana falon qavm deyaptilar. Shu falonchi qavmda shunaqa qarzdorlar bermay yurar ekan deb ayb gapirilib ketmasin deb mana qavmning otini ham aytmayaptilar, qabila. Odamning otini ham aytmayaptilar roviylar. Ko'ryapsizmi? Sohibingiz deyaptilar payg'ambarimiz. Ya'ni mana shu mayit qarzi tufayli to'xtatib turilibdi deyaptilar. Qarz bo'lsa mana janoza ham o'qish to'xtab qoladi. Ming bor uzr. Payg'ambarimizning lafzlari bilan aytsak, sohibingiz qarzi tufayli jannatdan to'silib turibdi. Bu jannatga kiradigan darajada amallari yaxshi ekan, ammo bir qarzi qolib ketgan ekanda, shu uni ushlab turibdi dedilar. Uzr. Ro'zg'or tebratish, ish yuritish uchun sarmoyaga muhtoj bo'lib qolgan kishiga qarz berish bor. Lekin hargiz qarzni qaytarishda qarz ustiga mablag' qo'shib berish yoki shuni talab qilish shariatimizda qattiq qaytarilgan. Buni sudxo'rlik deb nomlanadi. Sudxo'rlik qattiq qoralangan, qattiq taqiqlangan, jazosi ham oliy. Kim sudxo'rlik qilsa, Alloh va uning rasuliga urush e'lon qildi degan. Xudo bilan, Rasululloh bilan urushi bo'ladimi? Ularni faqat yaxshi ko'rishimiz kerak. Bosh ustiga deb ularni aytganini qilishimiz kerak. Urush qilish nimasi bu? Ana shunday og'ir gunohligini shunday bayon qilingan. Odamlar ichida kuzatilayotgan yana bitta salbiy illat, vafot etgan kishi qarzlarini to'lashga yetadigan mol-mulk qoldirgan bo'lsa-da, merosxo'rlar qarzni ado qilishni istashmaydi va bu bilan katta gunohni bo'yinlariga oladilar. Aslida vafot etgandan keyin u qoldirgan mol-mulkdan tartib bilan quyidagi ishlarga sarflanadi. Birinchi, bir kishi o'ldi. Uning orqasida nimadir mol-mulki, puli, nimadir ashyo matolar qoladi-da. Birinchisi kafanlash va dafn qilish. U insonni o'zi orttirgan moli davlatdan kafanlarini, dafn xarajatlarini qilinadi. Janoza o'qiladi. Kelgan odamlarni bu xarajati chiqadi. Kafanlanadi, dafn, kovlash kabi ishlar hammasi mayitni o'zini hisobidan qilinadi. Ikkinchisi qarzlar uziladi. Qoldirgan mol-mulkidan qarzi bo'lsa, talab qilib kelsa, dalil hujjat bilan boyagida yozilgan bo'lsa, ado etiladi. Uchinchisi qolgan molning 1/3dan mayitning vasiyatlari amalga oshiriladi. Shar'iy vasiyatlari bo'lsa, keyin merosxo'rlarga bo'lib beriladi. Mana shu tartibda qilinadi. Lekin buni nima qiladi? O'zimni boshimdan o'tgan bir yigit otasini qarzini tan olmadi. Men to'lamayman otamning qarzini dedi. Mana guvohlar, yozuv bor deganda, yo'q deb turib oldi. Mana shunday o'z otasini puliga merosxo'r ega chiqyapti. Otadan qolgan mulkka merosxo'rlar to'liq ega bo'lmaydi. 3dan 2siga ega bo'ladi. 3dan 1iga mana tepadagi xarajatlar qilinadi. Ana shu narsani merosxo'rlar ham bilib olishimiz kerak. E'tibor qilsak, mayitning qarzlarini uzish vasiyatdan oldin turibdi. Muhtaram azizlar, endi
Qarzdorlikdan qutulish uchun avvalo niyatni yaxshi qilishimiz kerak. Albatta qarzni uzishga astoydil harakat ham qilish kerak. Keyin Alloh taolodan qarzni uzishga yordam qilishini so'rash kerak. Juda ko'plab hadis shariflar tez-tez takrorlab yuriladigan duolarni payg'ambarimiz bizga ta'lim berganlar. Abu Said radhiyallohu anhu aytadilar. Bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidga kirgan edilar. Birdaniga ansorlardan Abu Umoma deb atalgan kishini ko'rib qoldilar. Shunda u zot: "Ey Abu Umoma, masjidda namoz vaqtidan boshqa vaqtda o'tirganingni ko'ryapmanmi?" dedilar. "Nimaga bevaqt o'tiribsan masjidda?" deb so'radilar-da. "Ya Rasululloh, meni g'amlar va qarzlar bosib qoldi" dedilar. "Senga bir so'zlarni o'rgataman. Agar aytsang, Alloh g'amlaringni ketkazib, qarzlaringni uzadigan bo'ladi" dedilar. "O'rgating ya Rasululloh" dedilar. "Tong ottirganingda va kechga yetsang, shu duoni o'qigin" deb o'rgatdilar. Allohumma inni a'udzuka minal hammi wal hazan va a'udzuka minal ajzi wal kasal va a'udzuka minal jubuni wal bukhli va a'udzuka minal ghalabati ad-dayni va qahrir rijali. Mana shu duo. U zot aytadilarki, shunday qildim. Rasululloh aytganlarini qilib yurdim. Natijada Alloh g'amimni ketkazdi, qarzimni ado etishga yordam berdi dedilar. Mana ko'rdingizmi? Yaxshi niyat qilaylik avval qarz olayotganda. Sharmanda bo'lmay, o'z vaqtida chiroyli ado etib olay deb turib yaxshi niyat qilib, keyin astoydil harakat qilamiz. Bo'ldi. Xudo yordam beradi. Qolganiga mana duolarni o'qib yuramiz. Shunda inshaalloh biz boyagi qarzlar g'ami bosib qolishdan qutulamiz, ha? Boshqa duolar, boshqa choralar, boshqa nimalar ham ko'p. Masalan, bir hadisda payg'ambarimiz buyurganlar. Uyga kirganingizda Bismillahirrohmanirrohim, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deb kiring. Orqasidan salovat ayting deganlar payg'ambarimizga. Orqasidan Ixlos surasini bir marta o'qing deganlar. Shunda behisob rizqlar sizga keladi deganlar. Mana qarzim ko'payib ketdi, ya Rasululloh qutula olmayapman deb bitta bu kishi emasda, boshqa sahobalar ham so'raganlar. Hamma sahobalarga har xillarni aytganlar. Ya'ni ya Rahmanad dunyo deb boshlanadigan duolar bor yana. Ya Malikal mulk deb boshlanadigan duolar bor. Mana shuni qaysini bo'lsa ham ixlos bilan kuchingiz yetganini o'qib yuring. Astoydil harakatga duoni ham qo'shishimiz kerak. Chunki duo biz yo'limizni ochadi. Duo ibodatlarning mag'zi hisoblanadi. Duoda biz qo'limizdan kelmaydigan narsalarni so'rashimiz kerak ekanda. Tushunyapsizmi? Qo'limizdan kelganiga harakat qilib, qo'limizdan kelmaydigan har qanday narsa bo'lishini qat'iy nazar so'rashga haqqimiz bor. Mana shunday duolarda bardavom bo'lsak, inshaalloh bu mushkulimiz oson bo'lib ketadi. Alloh taolo xalqimiz farovonligini ziyoda qilsin, qarzdorlarga qarzlarni uzishlari uchun yordam va tavfiq bersin. Parvardigor o'zi hammamizni beruvchi qo'l qilsin, oluvchi qo'l bo'lishdan saqlasin. Amin. Allohu akbar.